Assalomu alaykum akalar, ukalar, do'stlar, musofirda yurgan aka-ukalar, parvoz aka-ukalar, hamma sog'liqmi? Oilalar tinchmi? Bardam baquvvatmisiz? Parvozlar, hammasi zo'rmi? Xo'rozlar zo'rmi? Zo'r bo'lib yursin, chempion bo'lib yuraversin kamida. Birgalikda aka-ukalar. Bugun yangiligimiz bor. Ertalabdan Samarqanddan, Kattaqo'rg'ondan Umidjon ukamizdan jo'jalar kelgan. Xullas 4 ta jo'ja, 3 ta makon, bitta xo'roz jo'ja kelgan. Hozir ko'rsatib o'taman aka-ukalar kelgan jo'jalarni. Endi avvalgi videolarimda ham aytganman, bu shu O'rta Osiyo bo'yicha shu o'zimga ma'qul kelgan jo'jalarni, zotlarni yig'ib turibman. Endi bu yig'ilgan narsalar masalan jo'ja chiqarib yuborgan aka-ukalarimiz xafa bo'lmasin. Bu men o'zimda borini yashirmasdan aytaman aka-ukalar, hammaga u sekret yo'q menda. Endi bu yerda bu narsalar kelgandan keyin zo'r ekan deb nima qilinmaydi. Bu yerda ichkarida обязательно ko'riladi. Biri-biri bilan qo'yib, xullas hammasini tekshirib, tajribadan o'tgandan keyin bu shu o'zlarimizga shu haqiqatdan ham shunday ma'qul keladigan bo'lsa, keyingi yilga shu zotga qo'yilib, xullas kalom jo'jalari sotilishi mumkin. Shungacha jo'jalar ham sotilmaydi, o'zi ham sotilmaydi. Aka-ukalar. Mana shunaqa gaplar yangilik so'ragan aka-ukalarimiz uchun. Bu yerda hozir o'zlarimiz jo'jalardan mana kecha shunday Xorazm Qo'shko'pirda shunday sel bo'ldi, sel. Men to'g'risi masalan 50 yoshimga kirdim aka-ukalar. Men bunaqa ko'rmayapman, xullas, birinchi marta. Daladagi umuman paxtalar kamol hamma joyda yog'magan, hamma joyda. Masalan, men so'rab surishtirsam, masalan, bizadan masalan 5 kilometr, 6 kilometr nariroqda o'zi yog'magan. Shu bitta territoriyaga, shu Qo'shko'pir territoriyasiga yog'ganda, ular shunday joylar bor, dalada umuman paxtalar qolmagan. Hozir o'zimiz jo'jalarimni bir ko'rsatib beraman. Keyin bularni hozir quyoshga chiqardik. Keyin yangi kelgan zotimizni ham ko'rsatamiz aka-ukalar. Mana jo'jalarimiz. Keyif qilaverishibdi. Mana shu aka-ukalar mana anjarga tortib bergan, xudo so'ngini bersin, o'yinlarini ham xudo xolasa. Mana bu qoralar mana. Bu qora gematomaga tortib bergan. Mana bu ham aka-ukalar, постоянно kuzatadigan aka-ukalar, jo'jalarda o'zgarish bormi? Kommentariyaga fikringizni bildirib qo'ying. Endi har kuni kuzatadigan aka-ukalarimiz bor-da, endi shularga bir savol. Endi men har kuni buni ko'rib yurgandan keyin mana bilinmaydi-da, endi o'zgarish bilinadi. Baribir chetdagi odamga yaxshi bilinadi-da bu. Men masalan kuniga 80 marta kelaman bularni yoniga. Prosta yonida yurgan odamga bilinmaydi-da u. Mana shu bittasi hanjarga tortib bergan mana shu. Buna ikkita edi, birisini Toshkentda Muzaffar ukamizga chiqarib yuborganman. Mana bu ham o'xshaydi, lekin bu ham o'xshaydi. Lekin mana bu paxotkalari mana bu konkretniy hanjarga o'xshab chiqqanda.
qolgani gematomaga tortib bergan. Endi ko'proq shu makonga tortib beradi-da. Aka-ukalar, makoni gematomada. Xullas kalam, hozir yangi zotlarni ko'ramiz. Ha, aka-ukalar. 3 ta makon, bitta xo'roz jo'ja. Samarqand katta qo'rg'ondan. Endi buni yaxshigina kuzatdim. Yuqoridan avvalgi videolarimda aytganman. Oddiyroq bo'lsa ham, o'rtamiyona bo'lsa ham, bu agar bepul bo'lsa ham, podarka bo'lsa ham kirgizmayman-da men. Bu zotni men kuzatdim. O'ta shu judayam qattiq kaltagi bor-da aka-ukalar. Endi o'zlarimizning Telegram guruhimizda bu Umidjondan sotib olib o'ynab yutgan odamlar Telegram guruhda ham bitta ikkita tashab qo'yibdilar yutuqlarini. Endi hozircha ular ochiqlamaymiz, shart emas. Xullas Umidjondan zot olib palankasni zoti zo'r deydigan parvozlar chiqib ketgan xullas. Lekin Umidjonni aytmaydi, hech kim aytmaydi. Umidjonni olganman deb. Lekin shuna endi Samarqandda katta qo'rg'onda shunday. Biza aytamiz, menda unday narsa yo'q. Qaysi zot masalan zo'r chiqsa, postoyanno aytiladi. Kimdan kelgani xullas. Endi so'ngini bergay, xudo xolasa avvalambor so'ngini bersa, umri kuni bo'lsa, bulardan ko'ramiz. Xudo xolasa hozir yangi kelgan zotlarimiz ko'paydi, vobshe ko'paydi. Hammasi addiniy turibdi. Xudo xolasa hammasini ko'ramiz. Telegramda sizlarga yaxshigina tomosha bo'ladi. Xudo xolasa. Bular masalan Toshkentdan kelgan zotlarimiz bular. Shamo. Laqabi Kobra. Endi hozir kullar yuribdi, kullar tashqariga chiqarib qo'yibman. Xudo xolasa bersal qorong'iroq. Akalar, ukalar, buguncha yangiliklarimiz mana shular. Iloji boricha shu har kuni video qilishga harakat qilib turibman. Yangiliklar, shu muxlislarimizni savollariga javob, masalan, qaysi kasallik bo'yicha problema bo'lsa, iloji boricha shu kasalliklar bo'yicha, muammolar bo'yicha chiqishga har kuni harakat qilib turibman aka-ukalar. Shu aka-ukalarimizga ozgina bo'lsa ham bir foydamiz tegsa, Alloh yo'lida aka-ukalar xursand bo'lamiz. Keyin Telegram guruhimiz bor aka-ukalar. Buni ko'p aytaman. Bu agar parranda boqadigan bo'lsangiz, bu juda ham siz uchun foydali. Nimaga? Sababi bu yerda o'sha Telegram tarixida ham o'sha hamma kasalliklarga ma'lumot bor-da. O'zi tarixini qarasangiz birin-ketin audio zapislar, video zapislarni ko'rib nima qilsangiz, hamma kasalliklarga ma'lumot o'sha bor. Bu yerda savol yo'llasangiz, aka-ukalarimiz bor. Parvozlar bor, tajribali, bu yerda 1 yil 2 yildan beri o'tirgan aka-ukalarimiz bor. Ko'psi o'sha veterinar bo'lib ketgan. Xullas vaqti bo'lganda ular javob beradi. Xullas xo'roz janglarni tomosha qilishingiz mumkin. Xullas kalam, bu parranda boqadigan bo'lsangiz, bu siz uchun juda ham foydali aka-ukalar. O'tib qo'yinglar. Silkasini Telegramni silkasini kommentariyani boshida qo'yaman. Ustiga bossangiz Telegramga o'tasiz aka-ukalar. Sog' salomat bo'lamiz. Yanagi videolarda diydor qadar uchrashguncha Allohga omonat sizlar.